Istiqomat qilib turganimiz 2020-yil iyul-avgust oylari hijriy yil bo'yicha 1441-yilning oxirgi oyi Zulhijja oyi hisoblanadi. Bu oyda islom dunyosining eng buyuk bayrami Qurbon hayitini nishonlaymiz. Shu munosabat bilan biz Toshkent shahri Novza jome masjidi bosh imom xatibi Jaloliddin domlaga murojaat qildik. Assalomu alaykum domla. Va alaykum assalom. Yaxshimisiz? Domla, mana hozir Zulhijja oyi. Bu oyda o'sha 10 kunligi degan bir hadislar vorid bo'lgan. Arafa kunining ro'zasi degan bir hadislar mavjud. Qolaversa bu oyda haj oyi sifatida mashhur. Bu oyda o'sha haj amali, ibodati amalga oshiriladi. Dastavval o'sha Zulhijja oyi haqida suhbatlashaylik. Bu oyni o'sha harom oy sifati haqida, shular haqida bir ma'lumot bering. Bismillahirrohmanirrohim. Alhamdulillah vassalatu vassalamu ala rasulillah amma ba'd. Sizlarga ham assalomu alaykum va rahmatullohi va barakatuh. Avvalambor siz va siz orqali Kun.uz ijodiy jamoasini va sizlar orqali aziz xalqimizni yaqinlashib kelayotgan muborak Qurbon hayiti bayrami bilan chin qalbimdan muborakbod etaman. Xususan hozirgi mana o'zingiz ta'kid qilganingiz boshimizga soya solib turgan muborak oy bu Zulhijja oyi. Zulhijja oyi hijriy qamariy sanani oxirgi 12-oyi hisoblanadi. Muqaddas dinimizda 4 oy Muharram, ya'ni harom qilingan oylar hisoblanadi. Ular Muharram oyi, Rajab oyi, Zulqa'da oyi va Zulhijja oyi hisoblanadi. Demak, Zulhijja oyi bu harom oylarning, ya'ni muqaddas oylarning oxirgi 4-chisi hisoblanadi. Mo'min musulmon odamlar bu oyni qadrlashi, e'zozlashi va albatta bu oyni haqqini halollashligi lozim bo'ladi. Nima bilan? Albatta mana shu oylarda qo'ldan kelgancha nafil ibodatlarni ko'paytirib, Allohga qurbat hosil qilishligi amallari bilan. Xususan Zulhijja oyining avvalgi 10 kunini Ashru Zulhijja deb ataladi. Ya'ni o'sha 10 kunlikda qilinadigan ajr savoblar juda ham ulug'. Imom Buxoriy, Imom Muslimdan keltirilgan hadis sharifda Abdullah ibn Abbos radhiyallohu anhuma aytadilar: Janob Rasululloh sallallohu alayhi vasallam men Allohning nazdida Zulhijjaning avvalgi 10 kunida qilingan savob, solih amallarga beriladigan savobli amallarni topmadim dedilar. Ya'ni mana shu muborak 10 kunda qilinadigan amallarning ajri Xudoning huzurida mana shunday ulug' ekan. Demak, bunga mo'min musulmon odamlar astodil bel bog'lab, qo'lidan kelgancha mana shu 10 kunda ko'proq va ko'proq nafil ibodatlarni qilishga harakat qilsa, inshaalloh savoblarga ega bo'lishadi. Domla, kimlar tutadi Zulhijja oyining ro'zasini? Arafa kunining ro'zasi degan bir nima hadis ham mavjud. Shular xususida bir tushuncha bering, kimlar tutish kerak? Albatta Rasululloh sallallohu alayhi vasallamdan Imom Tabaroniydan rivoyat qilingan hadisda Rasulullohning odatlari zikr qilinadi. Unda Rasululloh sallallohu alayhi vasallam haftani dushanba va payshanba, oyni oydin kechalari, ya'ni 13, 14 va 15 kechalarida va Zulhijja oyining avvalgi 10 kunida rafin ro'za tutardilar degan mazmunda hadis keladi. Mana shundan kelib chiqib ulamoy kiromlarimiz mana shu 10 kunda nafil ibodat bo'lgan ro'zalarni tutsa afzal. Albatta o'z nomi bilan nafil, ixtiyoriy ibodat bo'lganligi uchun kim imkon topsa, sihat ko'tarsa va albatta mana shu oyni qadrini topishga intiladigan bo'lsa, tutganlari afzal. Chunki farz bo'lgan dinimizdagi Ramazon ro'zasidagi uzrli insonlarga ro'zani kechiktirishlikka yoki boshqa kun tutib berishga ruxsat berilsa, albatta ixtiyorli amallarda bu yengillik berilishligi baqadar avlo. Xususan muqaddas dinimiz yengillik dini. Endi mana shu 10 kunlik ichida ham 9-kuni hisoblangan Arafa kuni, ertaga hayit deydigan kunimizni Arafa kuni deb ataladi. Mana shu kunning ro'zasi to'g'risida Rasululloh sallallohu alayhi vasallamdan mashhur hadis bor. Arafa kunning nafil ro'zasi 1 yil avvalgi va 1 yil keyingi gunohiga kafforat bo'ladi deb marhamat qilganlar. Demak, 1 kunlik ro'za mana shunday ulug' ajrni egasi qiladi. Shuning uchun ko'proq mana shu narsaga bizning xalqimiz ham ishtiyoqi bor va ibodatlarni qilishga harakat qiladi. Ammo bizning Hanafiy mazhabimizda hajga borgan odam o'sha vuquf Arafa farz bo'ladigan ibodatni qilishlik uchun quvvatini kamaytirib qo'ymaslik uchun bu Arafa kuni ro'zasini tutishlikni makruh degan.
Ammo hajga bormagan odamlar albatta mana shu kunni ro'zasini tutsa juda ham katta savobga ega bo'lar ekan. U savob hozirgi aytilgandek 1 yil avvalgi va 1 yil keyingi gunohiga kafforat bo'ladigan darajadagi savobni inshaalloh olishadi. Endi domla, bu oyda yana bir ibodat bilan mashhurki, ya'ni qurbonlik so'yish. Moli nisobiga yetganlar qurbonlik qilishadi. Atrofidagi o'sha yordamga muhtoj oilalarga uni o'sha taqdim qilishadi, o'zlari ham bir ziyofatlar berishadi. Qurbonlikning hukmi qanday o'zi? Albatta juda ham o'rinli savol bo'ldi. Mana shu muborak oyda qilinadigan amallarning eng afzali o'sha hayit kuni deymiz. Zulhijjoning 10-kuni hayit namozi o'qilgandan so'ng 3-kun kun botgunga qadar bo'lgan muddatda, ya'ni 3 kunning ichida musulmon, oqil, balog'at yoshiga yetgan, muqim va zakot berishga qodir bo'lgan kishilarga Hanafiy mazhabda bir jonliq so'yishlik vojib hisoblanadi. Endi Rasululloh sollallohu alayhi vasallam aytganlar, o'sha bizni bu kunda qiladigan eng afzal ishimiz bu qurbonlik, ya'ni jonliq so'yishligimizdir deyiladi. Qur'oni Karimda hammamiz yaxshi biladigan Qur'oni Karimning eng kichik surasi bo'lgan Kavsar surasida Alloh taolo marhamat qiladi. Bismillahirrohmanirrohim. Inna a'toynakal kavsar fasolli li robbika vanhar. Biz sizga ey Muhammad sallallohu alayhi vasallam Kavsarni. Kavsar bu ko'p ulamolarimiz ko'p ne'matlar deb tarjima qilgan. Ba'zi ulamolar esa Kavsar suvi, ya'ni qiyomatda Rasul akram alayhissalomga lutfan beriladigan va Rasululloh sallallohu alayhi vasallam mana shu Kavsar havzidan, ya'ni suvdan ummatlarga ichiriladigan go'zal bir ne'matni egasi ekanligi bayon qilinadi. Chunki bu aqidamizda bor. Ahli sunna val jamoa aqidasida havz haqdur deb e'tiqod qilamiz. Va keyingi oyatda fasolli li robbika vanhar. Robbingizga endi mana shu berilgan ne'matlarning shukri o'laroq namoz o'qing va bir tuyani so'yib qurbonlik qiling deyiladi. O'sha namozni bizni Hanafiy mazhab ulamolarimiz qurbon hayiti namozi deb ta'vil qiladilar. Vanhar ma'nosi, ya'ni qon oqizing deyilganda, ko'proq arablarda bu kalima nahr so'zi tuyalarni so'yishlik ma'nosida ishlatiladi. Sababi ularda oddiy hayotda sahro odamlari tuya boqishadi va tuyani so'yib yeyishadi. Shuning uchun mana shu kalima shunga ishlatilganligi uchun o'sha bir jonliq so'yish ma'nosi bor. Demak, bundan ko'rinadiki, qurbonlik qilishlik musulmon, oqil, boliq, muqim va zakot nisobiga yetgan insonga qurbonlik jonlig'ini so'yishlik vojib bo'ladi. Bu zakot bilan bu qurbonlikda bir nozik qirra bor. Bizning Hanafiy mazhabimizda zakot berishlikda nisobiga yetgan inson o'sha nisobga yetgan mablag'ni 1 yil egasi bo'lib turishligi kerak. Ammo qurbonlik vojib qiladigan nisob esa 1 yillik turishlik shart emas. Misol uchun, o'sha qurbon hayiti kuni 3 kun dedik. 3 kun mobaynida bir odamga g'oyibona mablag' kelib qoldi. Masalan, bu yilning hisobi bilan aytadigan bo'lsak, o'sha 22,5 milliondan ko'p pul bir odamga bir hadiya bo'lib kelib qoldi. Demak, o'sha odam qurbonlik, ya'ni bitta qo'y so'yishlik vojib bo'ladi. Aslida o'sha kuni boy bo'ldi. Unaqa mablag' yo'q edi, lekin o'sha 3 kun ichida, ya'ni hayit kunlarida qurbonlik qilinadigan muddatda u odam mana shu nisob mablag'iga ega bo'lganligi uchun qurbonlik qilishlik vojib bo'laveradi. Ammo yana bitta nozik tarafi, agar puldor odam, ya'ni moli nisobiga yetgan boy odam muqim emas, musofir bo'lib qoldi. U odamga qurbonlik qilishlik vojib bo'lmaydi. Chunki u musofir, ya'ni o'zga yurtda bo'lib qoldi. Shuning uchun bu fiqhiy masalalardagi nozik qirralarni albatta aziz xalqimiz, ahli ilm domlalarimizdan, imom domlalarimizdan so'rab, uning masalasini bilib, undan keyin qilsalar, inshaalloh maqsadga muvofiq bo'ladi. Hozir domla savol tug'ilib qoldi-da. Mana musofir bo'lib qoldi boy odam, lekin uning farzandlari vatanda. Masalan, o'sha kishi farzandlariga aytib qurbonlik so'ydirsa, mumkin bo'ladimi? Agar o'sha safarga chiqadigan odam mulk egasi o'zining vasiysiga, ya'ni mulkiga qarab turgan insoniga mana shu mulkimdan qurbonlik vaqti kelib qolsa, men safarda bo'lib qolsam, meni nomimdan qurbonlik qilinglar deb aytgan bo'lsa, u qiladi. Ammo bu so'zni aytmagan bo'lsa, u odamning bo'ynidan soqit bo'ladi. Ya'ni o'sha vojib
qilishlik amali bekor bo'lib turadi. Agar qurbonlik hayit kunlari orasida qaytib kelib qolsa, albatta u odam bitta jonliq so'yishlik lozim bo'ladi. Demak, bundan ko'rinadi, qurbonlik maxsus ibodat, maxsus jonliqni maxsus kunlarda maxsus odamlar so'yishligi vojib bo'lar ekan. Endi qanday hayvonlardan qurbonlikka ataladi yoki qurbonlikka so'yiladi deyilsa, qo'y, echki, qoramol, qo'tos va tuya degan hayvonlardan qurbonlik qilinadi. Bizni Hanafiy mazhabimizda qo'y va echkida bir kishi nomidan qurbonlikka ataladi. Qoramol bilan tuyalarni esa bir kishidan 7 kishigacha bo'lgan insonlar kelishib qurbonlikka o'sha jonliqlarni so'ysa bo'ladi. Albatta uni yoshlari ham bizni fiqhiy kitoblarimizda bayon qilingan. Qo'y 1 yoshli bo'lish kerak, qoramol 2 yoshli bo'lish kerak, tuya 3 yoshlik bo'lish, ya'ni 3 yoshga to'lgan va undan katta bo'lish kerak. Ana o'shandagina mana shu hayvonlarni qurbonlikka atab so'ysa bo'ladi. Yana bitta nozik tarafi, o'sha hozirgi aytayotgan qoramol yoki tuya so'ymoqchi bo'lgan insonlar 7 kishi dedik. Mana shularni hammalari albatta qurbonlik niyatini qilishliklari shart. Agar mabodo shu 7 talardan bittalari bari ro'zg'orimga bir go'sht olishim kerak, ki arzonroq ham tushib qolar ekan masalan deb agar niyati oddiy go'sht ma'nosi bo'lib qolsa, qolgan 6 odamdan ham qurbonlik soqit bo'lmaydi. Shuning uchun hamma barobariga bu qurbonlikni niyat qilish kerak. Bu juda ham muhim masala va o'z navbatida bu qurbonlikka so'yiladigan hayvonlarni Janob Rasululloh sollallohu alayhi vasallam mukammal, chiroyli bo'lishligini alohida ta'kidlaganlar. Nima uchun? Chunki Rasululloh sollallohu alayhi vasallam qurbonliklarning kattasini qilinglar. Chunki u sizlarga qiyomatda pul suratdan o'tishga markab bo'ladi dedilar. Demak, bu dunyoda inson bir ne'matni yaxshisini, mukammalini, afzalini egasi bo'lishini xohlaydi. Masalan, oddiy kiyimni ham yaxshirog'ini, xushbichimrog'ini, kerak bo'lsa qimmatrog'ini kiygisi keladi. Aslida bitta ko'ylak bor 1 so'mga olish mumkin, bitta ko'ylak bor 10 so'mga olish mumkin. Insonga ixtiyor taklifi berilsa albatta qimmatrog'ini xohlaydi. Nega? Sifatli bo'ladi, ko'rkam bo'ladi, chiroyli bo'ladi degan ma'noda. Xuddi shuningdek, ibodat ma'nosida ham Allohga qurbat hosil qilishlikda albatta chiroylisini, ya'ni mukammalini harakatini qilish kerak. Chunki Rasululloh sollallohu alayhi vasallam o'sha g'ilay, cho'loq, juda ozg'in, xunuk bo'lgan hayvonlarni qurbonlikka yaramaydi deb Rasululloh sollallohu alayhi vasallam marhamat qilganlar. Va o'sha hozirgi aytayotgan sifatlarda fiqhiy kitoblarimizda juda nozik bir qirralarni ham bayon qilingan va mana shu nozik jihati nimada desa, eng go'zali, eng ko'rkami tanlanishligidan sabab ikkita. Bittasi xolislik, ikkinchisi uni go'shti taqdim qilinadigan miskin, kambag'al insonlarning ko'nglini to'ldirish. Chunki oladigan odam kasalgan qo'yni go'shimikin yoki qanaqadir bir nogiron qo'yni go'shimikin deb o'ylab o'tirmaydi. Biladiki, bularni dini yoki dinimiz eng mukammalini so'yishga buyurgan, eng sog'lomini, eng chiroylisini tanlashga buyurgan. Demak, bu menga taqdim qilinayotgan go'sht eng toza go'sht yoki eng toza hayvon, mukammal bo'lgan hayvonning go'shti degan ma'noda ko'ngillar xotirjam bo'ladi va o'z navbatda bu ibodat bo'lganligi uchun ibodatni qabuliyati ham inshaalloh mana shunday yaqinroq bo'ladi. Dashlarda qo'ylarni qulog'ini kesib qo'yishadi. Bu holatda qanaqa bo'ladi? O'sha o'qlar ham o'tadi. O'sha ulamolarimiz ta'kid qiladilar. Aslida mana shu hozirgi aytayotgan misol uchun qo'ydagi nuqson agar ko'rinib turadigan va o'sha nuqson qo'yni nuqsonligiga aniq bir belgi bo'ladigan bo'lsa, u bo'lmaydi. Ammo mana bugungi kunda odatda cho'ponlar hayvonlarni, masalan, qo'ylarni ajratishlik ma'nosida quloqlarga istirg'a taqib qo'yadi yoki ozgina kesib qo'yadi yoki shunga o'xshagan qanaqadir belgilar qilib qo'yadi. Bu belgilar nuqson o'rniga o'tmaydi, balkim ajratish ma'nosida bo'ladi. Lekin haliga aytgan qulog'i haqiqatda qayergadir qimchilib qolib yoki ilinib qolib uzilib ketgan bo'lsa, yoki masalan biror it-pit yeb qo'ygan bo'lsa, yoki masalan cho'loq bo'lsa, yoki g'ilay bo'lsa, yoki ko'r bo'lsa, albatta bunday qo'ylarni qurbonlikka atashlik yoki so'yishlik durust bo'lmaydi. Bir savol paydo bo'ldi. Niyat qilgan qurbon hayiti kelsa, xudo xolasa qurbonlik qilaman deb jonliq so'yaman degan, lekin o'sha moli nisobga yetgan yo'q. U odam so'ysa bo'ladimi? Unga qanday fazilat bo'ladi? O'zi mumkinmi?
Albatta bu ibodat bu odam uchun juda katta bir fazilat bo'ladi. Chunki agarchandiki gardanida vojib bo'lmasa-da, lekin bu nafl ibodatni qilganlik uchun mana shu ulug' kunlarda mana shu ibodatga inshaalloh sherik bo'lishlik ramzi bor va albatta mana shu qurbonlik qilganliklari uchun qurbonlik qilgan insonlarga beriladigan katta bir ajrni egasi bo'ladilar. Hatto bizni xalqimiz, tanti xalqimiz mana shu qurbonlikka kerak bo'lsa 1 yil oldindan harakat qilgan. Shu bitta qo'yini kichkinagina qo'zichoqni olib qo'yib sekin boqqan. Nega? Chunki hadis shariflarda Rasululloh sollallohu alayhi vasallam Hazrat Alidan rivoyat qilingan hadisda qiyomatda hatto mana shu qo'yni tezagi ham, unga berilgan xashak, o'tlar ham insonning nomi amalini savob tarafiga tortilishligini aytilgan. O'shanga berildimi, bu ham ajr bo'ladi, sadaqa bo'ladi. Juda katta Allohning huzurida martaba bo'ladi. Shuning uchun qurbonlikka atalgan hayvonlarga alohida e'tibor qilingan, ularga alohida bir joylar qilinganki, mana shu ibodat ma'nosida. Demak, agar gardanida vojib bo'lmasa-da qurbonlikka jonliq so'yishligi juda katta fazilat bo'ladi. Va kezi kelganda yana bir narsani aytib qo'yaylik. Ramazon oyida ham zakot to'g'risida aytgan masalamizda bir oilada xotin, erni ham o'zining mulki bor, nisobga yetgan, ayolning ham mulki bor, nisobga yetgan. Bu yerda faqat bittalari so'yadimi yoki ikkalalarimi desa, albatta ikkalalari. Chunki ikkalalarning ham mollari nisobga yetgan. Ammo umumiy ma'noda bitta oilaning rahbari er sifatida erning mulki deb qaraladigan bo'lsa, unda bir kishi so'yadi. Ammo ayolning ham o'zining alohida mulki bor. O'sha mulki hozirga aytayotgan 85 gram tilloni mablag'i ega bo'lgan, ya'ni 22 milliondan oshiq puli bor odam bo'lsa, demak u ayol ham alohida o'zi uchun qurbonlik jonliq ataydi va ataganda ham Rasululloh sollallohu alayhi vasallam Fatima onamizga ta'kid qilib, "Ey Fatima, ana u qurbonlikka atalgan jonlig'ingni o'zing guvohi bo'lib turgan" deganlar. Shunda Rasululloh sollallohu alayhi vasallam qizlari o'sha jonliq so'yilayotgan qurbonlikning oyog'ini ushlab turganlar. Chunki bu qiyomatda o'zi uchun markab bo'ladi, o'zi uchun fazilat bo'ladi. Shuning uchun bu ibodatga alohida himmat qilinsa, albatta Alloh taolo bu himmatiga yarasha mukofotlarni ham ko'paytirib beradi. Shahar sharoitida shu kushxonalarda so'yiladi. Unda odatda o'sha borib turish imkoniyati bo'lmaydi. Bu holatda qanday bo'ladi mana shahar sharoitida? Endi agar albatta uni qayerda so'yishligi ahamiyatli emas. Niyat ahamiyatli va o'sha kim atab so'yayotgan bo'lsa, albatta o'sha odam o'zi Rasulimizning alohida boshqa hadislari bor. Ummu Salama onamizdan kelgan kim qurbonlikka jonliq so'ymoqchi bo'lsa, Zulhijja oyi boshlanishidan o'sha tirnog'ini, maylovini yoki sochini olmay tursin. Sabab o'sha qurbonlik jonliq so'yilishligi bilan o'sha odam gunohlari kechiriladimi? Unga qancha ko'p guvoh, ya'ni ko'p a'zo guvoh bo'lsa, savobi ham shuncha ko'p bo'ladi. Masalan, o'sha bir hafta mobaynida tirnoq ma'lum bir muddatda o'sadi. O'zi aslida tirnoq o'stirish shariatda yo'q. Bu shaxsiy gigiyenaga ham to'g'ri kelmaydi. Lekin mana shu jonliq so'yishlik ma'nosida niyat qilganligi uchun mana shu kunlardan boshlab men ertaga ibodatga tayyorgarlik ko'ryapman. Chunki o'sha birinchi qatrasi to'kilgani bilan o'sha jonlig'imni, meni hamma gunohlarim to'kiladi, onamdan tug'ilgan chaqaloqdek bo'laman degan fazilatni umid qilib tursa, juda katta savob bo'ladi. Shuning uchun qushxonalarda so'yiladigan o'sha jonliqlarda ham kimni nomidan so'yilayotgan bo'lsa, albatta ular juda ham ehtirom bilan, hozir meni jonlig'im so'yilyapti deb o'zi qalbidan niyat qilib, yaxshi umidlar bilan turish kerak. Ki xabar keldiki, sizni o'sha qurbonlik jonlig'i so'yildi desa, tez Allohga shukrona qilib, alhamdulillohim fazilatdan xuddi bugun onamdan tug'ilgan chaqaloqdek gunoh siqib qo'ygan, bilib bilmasdan qilgan hamma gunohlarimni kechirgin degan iltifotlarni qilsa, albatta bu savoblarga ega bo'lishadi. Nomla keling endi o'sha qurbonlik ibodatini bir tarixiga to'xtalaylik qisqacha. Qanday bo'lgan edi? Endi bizlar eshitganmiz, o'sha Ibrohim alayhissalom o'g'illari Ismoilni o'sha qurbonlikka keltirmoqchi bo'lgan. Shu xususida bir ma'lumot. Juda ham bir o'rinli savol bo'ldi. Haqiqatan ham bu qurbonlik ibodatini tarixi uzoq-uzoqlarga borib taqaladi. Aniqrog'i Ibrohim alayhissalom va Ismoil alayhissalomning zamonlariga borib taqaladi. Ibrohim alayhissalom Abul Anbiyo, payg'ambarlarning otasi. Chunki bu kishining ikki o'g'illaridan o'sha hamma payg'ambarlar ko'paygan. Chunki Ibrohim alayhissalomgacha biz bilamiz, Odam alayhissalom, Shis alayhissalom, undan keyin Nuh alayhissalom bo'lganlar. Ana undan keyin Nuh alayhissalomdan keyin Ibrohim alayhissalom va Ibrohim alayhissalomning o'sha zurriyotlaridan bu ikkita taraf, ya'ni Bani Isroil deymiz, o'sha
biz Qur'oni Karimda ham sifatlanadigan minglab payg'ambarlarga asos bo'lgan Ishoq alayhissalom bitta o'g'illari, ikkinchi o'g'illari esa katta o'g'illari Ismoil alayhissalom. Bu kishidan Muhammad alayhissalom dunyoga kelganlar. Ana o'sha Ismoil alayhissalom o'g'illari voyaga yetib yuradigan bo'lib qolgan paytlarda Ibrohim alayhissalom tush ko'radilar. Bu Qur'oni Karimda bir necha oyatlarda keltiriladi. U kishini tushlarida shu o'g'illarini yotqizib, bo'g'izlab qurbonlik qilayotganliklarini ko'radilar. Endi odatda payg'ambarlarning tushlari vahiy o'rniga o'tgan. Bu kishi o'yladilarki, endi bugungi bu tushim shaytoniy bo'lsa kerak dedilarda, ishonmadilar. Ertasi kuni shu holat bo'ldi, 3-kuni takrorlandi. Demak, 3 marotaba takrorlangandan keyin bu shaytoniy emas, balki rahmoniy bir buyruq ekanligini tushundilarda, borib o'g'illariga aytayaptilar: "Ey o'g'ilcham, men bugun tush ko'ribman. Tushimda sizni qurbonlik qilayotgan ekanman" deydilar. Bu Qur'oni Karimda mana shunday lafzda keladi. Shunda o'g'illari Ismoil alayhissalom, qarang, otasiga hurmati bor farzand, Allohga iymoni bor farzand, tarbiya ko'rgan farzandning javobini qarang. "Ey otajon, siz Allohni aytganini qiling, meni inshaalloh sabr qiluvchilardan deb topasiz." Ana shunda ular o'sha paytda hozirgi Makka Mukarramadagi Ka'ba muazzama atrofida joylashgan qishloqlarda yashashardi. O'g'illarini yetaklab o'sha Mino vodiysida ketayotganlarida yo'lda 3 marotaba shayton o'sha Ismoil alayhissalomga vasvas qilgan. "Bilasanmi, otang qayerga olib ketyapti? Seni so'yishga olib ketyapti. U qilyapti, bu qilyapti." Ammo u kishi shaytonligini bilib tosh otadilar. Shuning uchun hozirgi kunda mana hojilarimiz 3 ta shaytonga, katta shayton, o'rta shayton, kichkina shayton deb belgilab qo'yilgan joylarda ibodat qilishlik mana shundan qolgan va o'sha belgilangan joyda hozir mana hojilarimiz qurbonlik jonliqlarni so'yadigan mazbahada Ibrohim alayhissalom o'g'illari Ismoil alayhissalomni qurbonlik qilishlikka yotqizganlarda ba'zi sirat kitoblarida bir ajoyib so'z keladi. "Ey otajon, shu mana shu bo'g'izlaydigan paytingizda, qurbonlik qilayotgan paytingizda yuzimni yerga qaratib qo'ying. Men jon talvasasida sizga yomon nazar solib qo'ymay." Shundan ba'zi bir ulamolarimiz hatto shu Rasululloh sollallohu alayhi vasallam hadislaridan hujjat qilib, Rasululloh sollallohu alayhi vasallam o'sha qurbonlik kuni namozni o'qigach qaytib keldilarda, ikkita qo'yni so'ydilar. Kulrang qo'yni so'ydilar. Bittasini o'zlari nomlaridan, ikkinchisini qurbonlik qila olmaydigan ummatim nomidan deganlar. Ana shunda o'zlari o'sha qo'yni o'ng tarafiga, chap tarafga yotqizib, o'ng tarafga oyoqlarini qo'yib, o'sha qo'yni qulog'i va qo'llari bilan ko'zlarini yopib turib, bismillah deb o'sha qo'yni bo'g'ziga pichoq tortganlar. Bu bugungi kunda qassoblarimizga ham odat bo'lib qolgan. Chunki o'sha qo'yda Rasululloh sollallohu alayhi vasallam jonibor mavjudotlarga muloyim muomala qilinglar degan ko'rsatmalarga muvofiq o'sha pichoqlar o'tkir bo'lishligi, hatto ana Imom Termiziydan keltirilgan hadisda Rasululloh sollallohu alayhi vasallam qurbonlik hayvonlarini, qo'ylarni so'ymoqchi bo'lganlarida Oysha onamizga: "Ey Oysha, ana uyda pichoqni olib kelingda, egovda uni o'tkirlab bering" degan ekanlar. Va bundan o'sha qo'y so'yadigan qassoblarimiz asboblari juda o'tkirlangan, tig'li bo'lishligi ko'rsatilgan va o'sha Ibrohim alayhissalomning o'g'illari Ismoil alayhissalom ham mana shu odavan shu so'zni aytganlarida mo'jiza ro'y berib, o'sha qo'llaridagi pichoq tig' o'tmagan. Chunki mo'jiza degani o'zini xususiyatini yo'qotish. Masalan, Ibrohim alayhissalom olovga uloqtirildi, olov kuydirmadi. Olovning xususiyati nima? Kuydirish, yoqish, yoqib yuborish. Unga tushgan narsa yonib ketishi kerak. Ammo Ibrohim alayhissalom yonmadilar. Xuddi shuningdek mana o'g'illar Ismoil alayhissalomga pichoq kesish kerak. Uning vazifasi, xususiyati kesish, kesmadi. Va Allohdan nido bo'ldi: "Ey Ibrohim, sizning tushingiz haq bo'ldi, tasdiqlandi. Bu imtihondan siz ham, o'g'lingiz ham o'tdi va endi sizga jannatdan bir qo'y beriladi, o'shani evaziga qurbonlik qiling" deyilgan va o'sha kundan boshlab mana qurbonlik ibodati mo'min musulmonlarga vojib ibodat darajasiga kelib qolgan. Domla, endi bu yilgi Qurbon hayiti Ramazon hayiti singari, o'sha Ramazon ro'zasi singari tarovihlar ham bo'lmadi. Qurbon hayiti ham shunga kelyapti, to'g'ri kelyapti. Karantin choralari kuchaytirilgan. Vatandoshlarimizga, jumla musulmonlarga qanday tavsiyalar bergan bo'lar edingiz? Endi albatta mana shu o'rinda bir ahli ilm sifatida
bu karantin qoidalariga rioya qilishlik bu musulmon kishining madaniyati ekanligini uqtirib qo'ymoqchimiz. Zero Rasulimiz sollallohu alayhi vasallamga Uqbat ibn Amir radhiyallohu anhu kelib, "Ya Rasululloh, man najah? Najot nimada?" deb so'raganlarda Rasululloh sollallohu alayhi vasallam tilingni tekkin, uyingga siqqin va xatolaringga yig'lagin degan tavsiyani qilganlar. Va bugungi kundagi siz mo'min musulmonlarga mana shu tavsiya ham ilohiy tavsiya, ham mo'min musulmonlar uchun bir ibodat tavsiyasi hisoblanadi. Chunki inson albatta tili orqali ko'p xato qiladi. Rasul akram alayhisalom shu ko'p gapirgan odam ko'p xato qilishligini va til orqali ko'p xato sodir bo'lishligini ta'kidlaganlar. Ayniqsa mana bugungi kunda o'zingiz ham guvohsiz, ijtimoiy tarmoqlarda bo'lar bo'lmas to'g'ri va noto'g'ri axborotlarni eshitish yoki uni kimgadir yetkazish ma'nolarida ko'p xatolar ham bo'lib turibdi. Bu esa odamlar orasida qanaqadir ma'noda vahima, sarosimaga tushishlikka ham sabab bo'lyapti. Eshitdingmi, falonchi kasal bo'libdi, pistonchi o'lib qolibdi degan so'zlar albatta eshitgan odamga salbiy ta'sir qiladi. Albatta Allohning irodasi, ajali yetgan odamga masalan bu narsa sabab, lekin bu Allohning taqdiri. Ikkinchisi albatta musulmon odam uyga sig'ishligi ham katta bir baxt. Uyda o'tirganda ahli bilan, farzandlari bilan ibodatlarni qilishligi yoki ular bilan yaxshi bir suhbatlar qurishligi va o'z navbatida gardanidagi vazifalarni ado qilishga imkoniyat yaratiladi. Va uchinchisi esa albatta har bir narsa behikmat emas. Mana shu sinovli kunlar ham ba'zi bir qilgan xatolarimizga balkim kafforatdir. Chunki dinimizda kasallikni fazilatlardan bittasi insonga, ya'ni kasal bo'lgan insonga kasallik Allohning rahmati hisoblanadi. Uni gunohini kechirilishligiga, martabasini ko'tarilishligiga, hatto jannatda darajat topishligiga sabab bo'ladi. Shundayki, ba'zi bir kasalliklar insonni shahidlik martabasiga ham ko'taradi. Shunday kunlarda biz hozir mana Qurbon hayitini yoki Zulhijjaning 10 kunligini qarshi olib turibmiz. Biz mo'min musulmonlarga mana shu kunlarda shu kunlarni qadrlaylik. Qarang, bitta ibodatimiz hatto juda katta ajrga ega qilar ekan. Ko'proq ibodat qilib qolaylik va shu bilan birgalikda bu yilgi bu Qurbon hayiti agar Ramazon hayitiga o'xshagan uylarimizda nafil ibodatlar bilan ado qilgach, qaysi bir kishi yaxshi niyat qilib ibodat bo'lgan qurbonlikni niyat qilgan bo'lsalar, o'sha mana endi o'zimning shaxsiy tavsiyam albatta mo'min musulmonlar uchun bir savob ma'nosida, yaxshilik ma'nosida va bugungi kunni holatdan kelib chiqib, shu Rasul akram alayhisolamning zamonlarida bir yil Qurbon hayiti birozgina qiyinchilik zamonga to'g'ri kelgan. Shuning uchun Rasululloh sollallohu alayhi vasallam kim jonliq so'ygan bo'lsa, 3 kuni tongida, ya'ni 3-kuni u odamning qurbonlik go'shti huzurida qolmasin deganlar. Keyingi yil bo'lganda sahoba ikramlar, "Ya Rasululloh, bu yil ham qurbonlik go'shtlarimizni avvalgi yilga o'xshatib qilamizmi? Ya'ni taqsimotini o'sha 3 kunda hammaga tarqatib yuboramizmi?" deganlarda, "Yo'q, o'tgan yili usra, mashaqqat yili edi. Bu yil kenglik yili. Bu yil yenglar, yediringlar va zaxira qilib olib qo'yinglar" deganlar. Ana endi biz ham avvalgi yillarga agar taqqoslaydigan bo'lsak, bu yilgi yilimiz birozgina mashaqqatli yil bo'lyapti. Chunki ko'pchiliklarimiz uydamiz, kasb va kor qila olmayapmiz, ko'chaga chiqa olmayapmiz. Shu nuqtai nazardan agar qurbonlik jonliqlarni so'yadigan bo'lsak, o'z odatda sunnat 3 ga bo'lib, bir qismini kambag'allarga, bir qismini o'sha xursandchilik qilib tanovul qilishga, yana bir qismini o'sha zaxira qilib olib qo'yishlikka tavsiya qilinardi. Imkon bo'lsa, o'sha Rasulimizning tavsiyalariga muvofiq o'sha 3 kunda orasida imkon bo'lsa hammasini tarqatib yuborsak, men o'ylayman juda ham savobli ish bo'lardi. Ham bitta sunnatni tiriltirgan bo'lardik, ham mana shunday ulug' kunlarda savobimiz ko'payardi va o'z navbatda bu ishni Xudo uchun qiladigan bo'lsak, albatta Xudo bandasidan qarzdor bo'lmaydi. Inshaalloh o'rnini ham ko'paytirib to'ldiradi va shu bilan birgalikda mo'min musulmonlar jamiyat orasida insonlarning o'rtasidagi mehr muhabbat oshadi. Zero ba'zi bir kishilar balkim o'sha qora qozonida go'sht qaynamayotgandir. O'sha hozirgi aytayotgan ba'zi bir qiyinchiliklar sababli. Agar o'shanday xonadonlarni biz ma'lum bir fursat go'sht bilan ta'minlagan bo'lsak, juda katta ajrga, savobga ega bo'lamiz. Bu esa yana ham Allohga yaqinligimizni sababi bo'ladi va inshaalloh Xudoning huzurida ham darajat topamiz. Bandalarning huzurida esa
yaxshi insonga aylanamiz, saxovatli insonga aylanamiz va o'z navbatda ibodatimizni ham Xudoning huzurida qabul bo'lishligiga yana ham bitta yaqinlik hosil bo'ladi degan umiddamiz. Alloh taolo hammalarimizga mana shu kunlarda shu savob ishlarni ko'proq qilib, inshaalloh nomai amollarimizni savoblarga to'ldirishlikda o'zi himmat bersin. Va shu bilan birgalikda mayli biz doim aytamiz, pallani qaysi tarafda tursak ham xolis turaylik va inshaalloh beruvchi tarafda tursak ham, oluvchi tarafda tursak ham dinimizni marhamati ekanligidan hech qachon nazarimiz yoki xayolimiz chetda bo'lmasin. Beryapman degan g'uluvga yoki kibrga ketmaylik. U qarzimizni beryapmiz. Agar bersak, boy odam, olayotgan odam ham qaysidir ma'noda ko'ngli o'ksik bo'lib, biz endi kambag'almiz endi degan ma'noda emas, balkim o'zini haqqini olyapti. Chunki dinimiz o'sha qurbonlikni bir qismi uni haqqi ekanligini bayon qilingan. U samimiyat bilan qabul qilib bergan odamga tashakkur aytsa, mana shu dinni nozil qilgan, mana shunday ibodatlarni joriy qilgan Allohga shukr qilsa, albatta o'rtada ulfatchilik, yaxshilik, ezgulik yana ham ko'payadi. Bu esa jamiyatimizni farovonligiga, tinchligiga, osoyishtaligiga, jamiyat a'zolarini esa bir-birlariga bo'lgan mehr-muhabbatlarni ziyoda bo'lishligiga sabab bo'ladi. Domla, mazmunli suhbatimiz uchun sizga tashakkur. Shu Qurbon hayitlarini juda ham bir serfayz o'tkazib olishingizga tilakdoshmiz. Rahmat, salomat bo'ling. Alloh salomat qilsin va yana bir bor bu muborak kunlar, kelayotgan Qurbon hayiti hammamizga, xalqimizga muborak bo'lsin va hozirgi aytilayotgan mana shu kunlarning ko'proq savoblarga ega bo'lishlikda Alloh hammamizga himmat bersin va qurbonlik ibodatini qilishga niyat qilgan insonlarimizni esa inshaalloh qurbonliklarni egamiz qabul aylasin.